alaykum do'stlar. Bugun sotiladigan uy bor poligonda. Hozir mana bu tashqaridan kirish eshigi. Hozir kirib uyda birinchi obzor qilaman. Videoda o'tasi keyin narxni aytib o'taman. Uyda joylashgan sotiga 10 sotik, 10 sotikka joylashgan. Hozir bu ko'rib turgan tomonlarning uyning oldi tomoni. Shu yerda 7 xona uy bor. Keyin yana orqasida yana qo'shimcha xonalar bor. Bu uy qadvali ham monolitdan ko'tarilgan, ya'ni nima bo'lmagan nima deydi? Pol qilinmagan monolitdan ko'tarilgan. Hozir uyning ishiga birma-bir kirib hammasini ko'rsataman. Shu ko'rib turgan nomerlarning uyda egasi nomeri, shunga WhatsAppdan chiqib telefon qilib bemalol ko'rishlaring mumkin. Mana hozir bu ko'rib turgan joyimiz, uyda orqa tomonga o'tyapman. Hozir bu oldi tomon edi. Bu orqa tomon mana. Orqa tomoni ham Shetda hozir bitta ikkita uy bor. Mana bu birinchi, ikkinchi uy, katta zal bilan pastki parvaroz ko'rsataman. Oshxona bor keyin, ag'da hojatxona, kuxnya va hojatxona vanna alohida yana. Bu suvlar nimalarda uylarda hammasini suvi tashqarida nimaga tushadi ekan? Ko'l bo'lishiga tushadi, chiqib ketadi xullas uydan. Hozir ularni ham ko'rsataman. Bu mana u uyning hovlisi. Yer bilan seksalaring bo'ladi. Bu uyda orqasidagi ko'rinishi, hozir oldini ko'rdilaring, hozir uyning ichini birma-bir ko'rsatib chiqaman. Narxni videoni o'rtasida aytib o'tib ketaman. Xullas, mana hozir uyga kirib ko'ramiz. Bu hozir birinchi mehmonxonasiga kiraylik. Bu ko'rib turganlaring mehmonxona. Uyda shunday remont qilingan, biror marta yashalmagan uyda. Hozir bu mehmonxonasi. Shunda hamma joy remont bo'lgan, hozir bordim ko'rsatay. Bu birinchi xonasi. Ham mehmonxonasi, kirishdagi birinchi xona. Mana hozir biz bu glavniy eshigi bor. Mana bu glavniy eshik bo'lsa, yana ag'da bitta eshik bor, chiqib ketishga orqa eshikdan. Hozir biz bu xonaga kirdik. Endi bu zalga o'tamiz. Bu hozir uyda zali. Shu kirishdi joy. Uy xullas bir qurilgani, albatta yashalmagani. Shu qanday qurilgan bo'lsa, remonti shuncha turibdi, albatta yashalmagan. Mana bu televizor qo'ygani joy. Birinchi xonasi bu. O'zingizlar mumkin bu birinchi xona. Shu bu uyning ichidagi ikkinchi xonada, birinchisi hozir nima edi? Ko'rsatgan mehmonxonani bu ikkinchi xonasi. Va aytam shu remonti lyuks qilingan. Yerda remont qilingan. Keyin bu ikkinchi xona. Mana bu ikkinchi xonasi. Bu ikkinchi xona. Joy shahri to's, poligonda joylashgan. Bu ikkinchi xonasi. Hammasini patologiya shu girsakadonga qilingan. Nima bu? Hozir mana bu uchinchi xonasi. Uchinchi xona. Bu yosh patologiya shu girsakadonga fasad nima qilingan? Ko'rishlar mumkin. Agar kimlar mo'ljallangan bo'lsa, shu nomerlar, mana shu nomer uyda egasi nomeri WhatsAppda yo Telegramda yo WhatsAppdan yozsalading yo shunday telefon qilsalading ham javob beradi. Keyin hozir biz endi oxirgi uyda oxirgi xonasiga o'tamiz. Bu uyda yana bu mehmonxonaning ichidagi nima zalning ichidagi mehmonxona yana bu ikkinchi mehmonxona, spalni ham bo'ladi. Spalni bu degan bo'ladi. Spalni ekan. Hozir ichkarida 4 ta uy bo'ldi, mehmonxona bilan 5-xona bu. Mehmonxona ko'rsatdim. Bu uyda zali, hozir uylarni birma-bir ko'rsatib chiqdim. Bu yerda birinchi, ikkinchi, uchinchi, 4 ta shetda ichida xona bor, keyin tashqaridan ham mehmonxona 5 ta bo'yapti. Hozir uyning ichidagi yana bitta vannaga boramiz. Bu ko'rishlar mumkin. Vanna, ya'ni
uy eshigidagisi. Hozir bitta vanna bayta turibdi. Hozir yana tashqariga chiqamiz. Bu uy eshigidan ko'rdingiz. Mana bu tashqari. Tashqari bo'lsa, hovlisi ham ko'rishlari mumkin. Biror narsa ekishlari mumkin, aytgani eksa ham bo'ladi. Hozir biz podvalga tushamiz endi mana. Bu baytda yana bitta xona bor, qayerda yana bitta xona bor. Hozir xonalarni alohida ko'rsataman. Bu podvalda. Podval tepa monolikdan qilingan. Bu patnima emas. Pol emas, misol uchun taxtadan qilinmagan. Bu podval. Shunaqa. Hozir mana uyda orqasiga chiqdik. Mana buning tagida chuqur bor. Shu hojatxonaning nimalari kelib turib ishiga to'planadi. Aytdim, misol uchun biron bir mashin kelib turib, haliga olib ketsa bo'ladi, shu yerda. 10 ta mashin bilan to'ladi deyapti-ku bu. Hojatxonasi to'ladi. Axlatlar shikib-shikka to'planadi. Uyda suvlar bo'lsa, hammasini shu nimaga ko'lga chiqib ketadi. Mana uyda orqasidan kiramiz, yana boyaqdan bir ikkita joylar bor. Bunisi tualet. Hozir bunisi kelgan yana bitta vanna yana. Evet. Baytan bekara. Ular ichi ham bekar ekan buni. Bu ham monolikdan bo'lgan. Katalogi. Hozir kuxnisi. Kuxnisi. Endi bag'larida remont bo'lmagan. Chunki uyda yashalmagan. Aytdi kvartirantlar yashaydi. Kuxnining ichida ekan, albatta o'tirib bir narsa yegani yo'qsa ham bo'ladi. Bayt kuxni qilasizlar. Hozir biz mana vaqtdagi xonalarga kelyapmiz. Ko'rsatgan xonalarimga yana. Xo'sh, bu birinchi xonasi yana baytda bu ham remont bo'lmagan. Baytda shu kvartirani tashlaydi, chunki baytda o'zlari yashashmaganda hali. Uyda ag'dagi 5 ta xona nimasi bilan, vannalari bilan remont bo'lgan, lekin bu tomonlar remont bo'lmagan. Remonti degani shu shkatulka urilgan. Tayyat faqat shu patolog bilan nimasi qushbaqlovga tortilsa tamom. Bu yana bitta zal. Yana bitta zal bu. Xullas mana shunaqa. Uydan narxini biladigan bo'lsalar, shu nomerga aloqaga chiqinglar. Nomerlarni ko'rib turibsizlar. Hozir uyni bir marta ko'rsatib o'tay yana. Bu hojatxona, bunisi vanna, dush. Bu kuxnining ichida yana bitta xonasi bor. Bu ko'rib turganlaring bo'lsa, yana bu tomonda bitta xona bor. Bu taraf yana xona, keyin pastda podvali bor. Bu uyda orqa tomondan ko'rinishi haqida, o'sha katta uyning ichida 5 ta uy bor. Bitta mehmonxona, 4 ta yana mayda xonalari bor. Remont bo'lgan, ichida yana bitta alohida xonasi bor. Bu tomon hammasi remont bo'lgan. Shu uyda ko'rinishi tashqari arqa tomondan.